assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan feruzbek aliyev va biz bugun sizlar bilan prop trading kompaniyalardan mablag' olishni birinchi qadamidan boshlab oxirgi qadamgacha ko'rib chiqamiz bundan oldingi videomizda prop trading kompaniyalar haqida man ma'lumot bergan edim mana shu videodan keyin rosa ko'p iltimoslar tushishni boshladi ya'ni prop trading kompaniyadan qanday qilib hisob raqamini olishimiz mumkin ya'ni noldan boshlab yuz foizgacha qadamma qadam mana shu narsani ko'rsatib va tushuntirib bersangiz shu kabi savollar tushuvdi iltimoslarni yerda qoldirmagan holda bugungi videomiz sizlar bilan darsimiz prop prokompaniydan noldan boshlab yuz foizgacha qadamma qadam mablag' olishuvlarni man sizlarga ko'rsatib beraman aziz qani boshladik buning uchun bizga birinchi navbatda biz youtube sahifamiz kerak bo'ladi va youtube sahifamizda prop trading bu nima degan videoni topishimiz kerak bo'ladi mana shu videoga bosib assalomu alaykum videoni tagida bizda havolalar berilgan mana shu havolalarni ichidan bizga eng kerakligi my forex fanddan investitsiya olish uchun bo'lgan havola mana shu havolaga biz bosishimiz kerak bo'ladi bosdik ozgina kutamiz bu narsa загрузка bo'ladi загрузка bo'lmoqda mana bizda my forex fands pro kompaniyani bosh sahifasi nimaga imenno bu prop trading kompaniya chunki juda ham bir ko'p kishi mana shu kompaniyadan olishni o'rgating chunki o'zbekistonda o'zini juda ham bir yaxshi ko'rsatgan va ishonch orttirgan kompaniya hisoblanadi deb aytishdi va undan tashqari bluefix va prop trading kompaniyalari ham mana shu o'zbekiston bozorida o'zini juda ham bir yaxshi ko'rsatishgan bluefixdan ham ftmodan ham biz ko'p marotaba o'zimizni talabalarimizga va treyderlarimizga mablag'lar yechib berganmiz ya'ni yechib berishga yordam berganmiz va nima desam bo'ladi ishonch o'zini orttirdi ya'ni ishonchlarini oqlashdi mana shu kompaniyalar my forx fanse ham o'zini ishonchini oqlagan o'shanga mana shu kompaniyani biz uchta hisob raqamidan bittasini olamiz eslatib o'taman rapid bu, bu boshlang'ichlar evaluation deylik o'rta maxsus accelerated deylik, uze, ın, xo xo bu deylik o'zi professional treyderlar uchun mo'ljallangan hisob raqamlar hisoblanadi bu hisob raqamlar va ın, prop trading haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz и kompaniyalar haqida mana shu videomizda prop trading bu nima degan videoda hamma ma'lumotlar berilgan bugun biz sizlar bilan accelerated degan paketidan mablag' olamiz uning uchun biz start now tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi aziz do'stlar start now degan tugmasini man bosdim sahifa загрузка qilib bormoqda ozgina kutib turamiz загрузка tugadi дальше biz pastga tushishimiz kerak bo'ladi bu yerda uni shartlari yozib ko'rsatilgan va mana bu yerda mablag'lar soni berilgan biz bu yerda 2000 ming dollarlik mablag'ni olamiz va mana bu yerda select plan degan narsani bosishimiz kerak bo'ladi ozgina kutib turamiz bu yerda ya'ni yangi oyna bizda zagruzka bo'ldi bu sizni olib turgan paketingiz haqida ma'lumot berilgan va bu yerda platforma ko'rsatilgan siz xohlin mt tor yoki mt mtbain tanlashingiz mumkin biz mt tortni tanlab mana bu yerda register degan tugmasini bosamiz afsuski bu saytlarda o'zbekcha va ruscha tildagi varianti yo'q shuni hisobiga biz inglizcha variantida o'tishimiz kerak bo'ladi lekin man sizlarga buni hammasini tarjima qilgan holda ko'rsatib beraman hozir aziz do'stlar bu holatda birinchi mana shunaqangi oyna bizda kelib chiqadi bu yerda siz zakazingiz mana bu yerda ko'rinib turibdi hamma yoq to'qson to'qqiz dollar to'lovi bor ekan bu yerda esa biz hozir mana shu narsalarni to'ldirib chiqishimiz kerak bo'ladi aziz do'stlar ho'p birinchi navbatda mana bu yerda biz yozib qo'ygan first name first name bu bizni ismimiz last name bu bizni familiyamiz ya'ni mana bu joyga biz o'zimizni ismimizni yozishimiz kerak mana bu joyga biz o'zimizni familiyamizni yozishimiz kerak bo'ladi aziz do'stlar kelinglar mana hozir yozib chiqamiz ismimizni mana mana bu yerga ismimizni yozdik mana bu yerga endi familiyani yozishimiz kerak hop keyingi sahifasiga o'tamiz country origin bu yerda biz mamlakatni tanlashimiz kerak mana bu tugmani bosib man mana bu joyga uh, poisk beraman ya'ni o'zbek o'z Uz qilib yozsam o'zbekiston chiqdi mana shu o'zbekistonni spiskadan tanlab olishim kerak bo'ladi keyingi holatda bu yerda street address ya'ni bizni ko'cha adresimiz uh, adresimizni yozishimiz kerak bo'ladi lekin bu yerda bitta joyi bor bu yerda ikkita uh, sizlarga yoziladigan joy berilgan ikkinchisida ikkinchi adresingizni yozishingiz kerak bo'ladi o'zi aslida lekin ba'zi bir paytlari biz bu yerga ya'ni agar ikkinchi adresingiz bo'lmasa n a harfini qo'yib keting deb aytmoqda lekin ba'zi paytlari biz n a harflarini o'quvchilarimiz qo'yishganda bu holatda bu qabul qilmagan yani, shuning uchun biz buni yo'lini o'ylab topdik bu yerga n a ni o'rniga ya'ni ikkinchi chiziqga biz o'zimizni tumanimizni yozamiz misol uchun yunusobod olmazor там chilonzor va hokazo ketdik mana street addres mana bu yerga ko'chani nomi va deylik agar dom bo'lsa domni nomi domni raqami xonadonni raqami agar uchastka bo'lsa ko'chani nomi i uchastkani raqami bo'ldi shu xolos так street addresni birinchisiga biz o'sha narsani yozishimiz kerak bo'ladi ho'p ikkinchisiga man aytganimdek siz tumann yozishingiz kerak bo'ladi aziz do'stlar faqat tuman yozib turganimizda misol uchun deylik mana mirzo ulug'bek mirzo ulug'bek ya'ni undov siz yozishingiz kerak bo'ladi chunki ingliz tilida endi undov degan narsa yo'q ya'ni g' harf bo'ladigan bo'lsa ulug'bek bo'lib yozilib ketaveradi mirzo ulug'bek dst qilib yozib qo'yamiz dst degani bu distrikt degani ya'ni tuman degani inglizchalab shuni hisobiga mirzo ulug'bek dst qilib biz yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi keyingisi tabun va city deb qo'ygan bu yerga toshkent yozishimiz kerak faqat toshkent so'zini a harf bilan yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi toshkent yozdik state county ya'ni, vilayad, yani, uh, yani, chun, manna, yani bu uji viloyat uh, okay, okay. ya'ni toshkent shahar bo'lganligi uchun biz mana yana tashkent deb yozib qo'yamiz bu yerga misol uchun kimdadir farg'ona bo'lishi mumkin yoki samarqand bo'lishi mumkin yoki buxoro bo'lsa o'shani yozib qo'yasizlar buxara samarqand yoki там ferg'ona qilib yozib qo'yishlaring kerak bo'ladi keyingi sahifamiz post code zip deb qo'ygan bu bizni pochta indeksimiz agar sizlar o'zlaringni pochta indekslaringni uh, deylik yoddan bilmasalaring mana mana bu yerda Xilamez, mirzo ulug'bek ayonniki kerak bizga bu holatda biz internetga murojaat qilamiz va mana bu yerda yozishimiz kerak bo'ladi mirzo ulug'bek pochta indeksi deb man поиск berdim va mana bu yerda поискk chiqdi birinchi rezultatga man bosdim bu holatda bizga hozir o'zbekiston bo'ylab hamma tumanlarni pochta indekslarini bizga hozir ko'rsatib beradi va u yerda biz o'zimiznikini topib olishimiz kerak bo'ladi aziz do'stlar xo'sh загрузка bo'lib tugadi endi mana aziz do'stlar bu yerda biz mirzo ulug'bek deganini topishimiz kerak bo'ladi mana mirzo ulug'bekskiy deb qo'ygan район обслуживания почтовой отделение bu yerda новый индекс ya'ni yangi indeks va старый индекс bizga yangisi kerak mirzo ulug'bek kerak mana bizga yuz nol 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 yetti ekan mirzo ulug'bekskiynikini pochтovoй отделение yettinchi raqami yuz nol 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 yetti biz o'sha yerga post ko zipga yuz nol nol yettini yozishimiz kerak bo'ladi aziz do'stlar bu yerga telefon raqam ya'ni o'zlaringni telefon raqamlaringni yozishlaring kerak bo'ladi keling plyus qilib bemalol kodini yozsangiz bo'ladi misol uchun plyus to'qqiz to'qqiz sakkiz там to'qson va hokazo qilib yozib ketishlaring mumkin aziz do'stlar va eng oxirida email address ya'ni email adresimizni yozishimiz kerak bu holatda elektron pochtamiz kerak bo'ladi bizga va bu narsani biz ikki marotaba kiritishimiz kerak aziz do'stlar так mana kiritdik ikkalasi ham yozildi asosi bitta narsani man iltimos qilib qolaman bu danniylarni yozib to'ldirganlaringdan keyin обязательно qaytadan tekshirib olinglar chunki bu juda ham muhim chunki sizlarga elektron pochtalaringga juda ham bir ko'p kerakli ma'lumotlar keladi ya'ni hisob raqamla login parollari shotlaring bo'yicha qanaqangidir ma'lumotlar va hokazo va u narsalar agar xato pochta yoki xato deylik данныйlar kiritib qo'ygan bo'lsalaring o'sha narsa sizga emas boshqa odamga qarab ketib qoladi shuning uchun rosa ehtiyot bo'linglar aziz do'stlar endi bizga keyingi qadamimiz bu holatda bizni mana shu zakazimizni ikki ming dollarlik hisob raqamda yuz dollar to'lovini amalga oshirish mana bu yerda berilgan ikki xil to'lov bor bu holatda bitcoin va boshqa kripvalyutalar bilan to'lov qilsangiz bo'ladi yoki mana bu yerda siz viza karta bilan to'lov qilsangiz bo'ladi bu yerda yozib qo'ygan kredit kart va debit kart bizni o'zbekistonda uh, ishlatadigan kartalar kredit karta emas debit kard bo'ladi o'shanga mana shu yerga bemalol любой uh, bankdan olgan kredit kartagiz yani, viza kartangizni yozsangiz bo'ladi yoki mastercard bo'lsa yani, ham bo'laveradi mana mastercard yoki visa deb yozib qo'yilgan xo'sh yozdik biz o'zimizni uh, данныйlarimizni kiritamiz keyingisi oy va yil va cvc degan joyda bizda cvv raqam cvc emas bizda cvv deyiladi kartangizni orqasida uchta son bo'ladi va o'sha uchta uş, uş, sonni kiritib qo'yishingiz kerak bo'ladi aziz do'stlar hozir aziz do'stlar mana bu yerda biz hamma kartamizni данныйlarini kiritdik va mana shu yerda bitta muhim joy bor har bitta kartada bank tarafdan ulangan три д секюre degan funksiya bo'ladi o'sha 3D Secure degani siz kartangizdan onlayn to'lov qilganingizda sizni kartaga ulangan telefon raqamingizga sms keladi kod bilan o'sha kodni kiritishingiz kerak bo'ladi ba'zi bir banklarda u funksiya yonadi автомaтически yonadi ba'zi birlarda iltimos qilish kerak yoqib berishadi shunaqangi bir holatlar bo'ladiki u narsa yoqilmagan bo'lsa d Secure degan narsa yoqilmagan bo'lsa onlayn to'lovlaringiz o'tmaydi o'shanga oldindan bu narsani bankdan hamma holatda ba, ham emas deylik mana oltmish yetmish foiz holatda to'lov o'tmaydi o'ttiz qirq foiz holatda o'tib ketishi mumkin o'shanga to'lovlaring o'tmay qoladigan bo'lsa bu holatda siz xavotir uh, olmang hamma narsani er siz to'g'ri qilgansiz faqat bankka murojaat qilib uh, viza karta berilgan bankka manga mana shu onlayn to'lov qilmoqchi edim deylik там narsa sotib olmoqchi edim onlayn o'shanga to'lovim o'tmayapti deb ular de, agar Uh, uh, shunaqangi deydigan bo'lsangiz ular sizga o'sha tри d oqib okay, beradi yoki o'zingiz iltimos qilishingiz mumkin aziz do'stlar ha biz bo'lsa davom ettiramiz pastda ikkita mana bu yerda галочкаi qo'yib qo'yishimiz kerak bo'ladi va register degan so'zga bosishimiz kerak bo'ladi mana aziz do'stlar mana shunaqangi bir chiroyli e, oyna chiqadi sizda mana mana bu yerda yozib qo'ygan misol uchun kapital bank три d secure mana shunaqangi narsa chiqishi kerak e, sizga telefon raqamingizga o'sha shu viza kartaga ulangan telefon raqamingizga kod yuboriladi o'sha kodni mana shu yerga kiritib e, tasdiqlash tugmasini bosishingiz kerak bo'ladi aziz do'stlar hos mana biz kodni kiritdik va tasdiqlash tugmasiga man bosdim hozir bu narsa endi mana to'lovimni qabul qilgan bo'lishi kerak bo'ladi u mana qarang oyna yo'qoldi va xudo xohlasa hozir bizga bu narsa kerak emas bu ham kerak emas hozir bizni yangi o'zimizni shaxsiy kabinetimizni ichiga yo'naltirib yuboradi aziz do'stlar mana mana bu narsani ko'rib turishingiz mumkin aziz do'stlar yuqorida o'ng qo'lda sizni ism familiyangiz mana my akkaunt va ism familiyangiz turadi mana bu yerda sizni hamma dannilaringiz yozilgan va mana bunaqangi xat sizga kelgan endi bizga bitta kerak bo'lgan yana bir narsa aziz do'stlar bu bizni elektron pochtamiz kerak bizga elektron pochtamizga kirsak aziz do'stlar mana manda o'zi elektron pochtam ochiq ya'ni gmail jmailimga kirdim aziz do'stlar va kirganimdan keyin manga mana mana bu yerda ko'rishingiz mumkin ikkita chiroyli xat kelgan mana shu ikkita chiroyli xat manda hozirchalik turibdi tü, aziz do'stlar mana buni tekkanim yo'q sizlarga man hozirchalik maslahat bermayman bu xatlarni tekkani bizni mana shu xatlarga kirishimizdan oldin qiladigan bitta ishimiz bor ya'ni biz mana shu lichniy kabinetimizda hozirchalik yana turibmiz aziz do'stlar bu holatda biz qiladigan keyingi qadam mana bu yerda download and complete mff mfacontrac deb qo'yigan mana shu tugmani bosishimiz kerak va bu bizga bitta dokumentni загрузка qilib beradi aziz do'stlar o'sha dokument загрузка bo'lgandan keyin biz u dokumentni ochishimiz kerak va u dokumentni ichini biz to'ldirishimiz kerak bo'ladi buni qanaqangi qiladi mana misol uchun mana bu yerda bu dokumentimiz bizda uje mana ochildi ya'ni загрузка bo'lib bo'ldi man bu dokumentni ochmoqdaman aziz do'stlar mana o'sha dokument mana independent contractor agreement deb qo'ygan zip fayl bo'lib kelgan bu bizda mana buni ustiga ikki martalab bosaman va mana bunaqangi ichidagi fayllarni ko'rmoqdaman mana bu yerda makos x deb qo'ygan bu makintosh ya'ni makos operatsion sistemasini ishlatadigan deylik klientlar uchun ya'ni deganda endi macbook тaм iymak va hokazo so, gadjetlarda ishlatadigan odamlar uchun иmenno makintosh operatционный sistema mana bu yerda esa windows ishlatadigan odamlar uchun berilgan hujjatlar va bu ham ikkita turga bo'lingan birinchisi Canada based traders only deb qo'ygan ya'ni kanadalik trederlar uchun ikkinchisi other jurisdictions, otherya'ni boshqa yurisdiksiyada istiqomat qiluvchi odamlar uchun biz mana shu toifaga kiramiz aziz va mana shu narsani ikki martalab bosishimiz kerak bo'ladi va bu bizda mana bunaqangi chiroyli pdf dokumentni bizga ochib beradi bu pdf dokument uh, siz bilan uh, my forex funds kompaniyasini o'rtasida to'ldiriladigan hujjat hisoblanadi mana shu narsani uh, faqatgina saruq belgilangan joylarini yozib to'ldirib uh, biz mana shuni keyin yuklab yuborishimiz kerak bo'ladi aziz do'stlar bu narsani uh, endi kompyuter orqali osonroq bo'ladi bu narsani qilish bu narsani biz hozir to'ldiramiz buni to'ldirishni ikkita yo'li bor aziz do'stlar man sizlarga o'sha ikkala yo'lini ham hozir ko'rsatib beraman birinchi yo'li agar sizlarda ham mana shunga menga o'xshagan deylik programmalar o'rnatilgan bo'lsa rostini aytaman nomlarini ham bilmayman bu narsalarni endi adop programmasi tarafdan bizga beldirilgan hisoblanadi mana shu kontraktni man ochdim va eng pastki tarafiga tushaman agar sizda ham Iı, bu narsani ochganingizdan keyin mana shu hujjatni ustiga chizish ruxsat berilgan bo'lsa qanday qilishingiz mumkin bu kontraktni biz yuqori taraflarini keyinroq to'ldiramiz hozir bizga kerakli bo'lgan joyi bu qo'l qo'yish ya'ni bu holatda kontraktor degan joyga chap tarafiga biz e'tibor bermaymiz bu bizga tegishli emas bizga o'ng tarafi qiziq Uh, biz mana bu yerga o'zimiz ismimizni keyinroq yozib qo'yamiz va tagiga qo'l qo'yib qo'yishimiz kerak давайте mana biz qora rangni tanlab turib qo'l qo'yib qo'yamiz aziz do'stlar mana ну no, deylik mana qo'l qo'yib qo'ydim uh, keyingi holat bu yerga mana witness name deb qo'ygan mana shu chiziqni ustiga siz o'zingizni guvohingizni yozishingiz kerak va o'sha guvoh qo'l qo'yib qo'yishi kerak endi bular shunaqangi narsani talab qilishmoqda bitta guvohingiz bo'lsin bu narsa ota onangiz bo'lishi mumkin oshna og'z aka ukangiz va hokazo faqat o'n sakkizdan yoshlari o'tgan bo'lishlari kerak bo'ladi aziz do'stlar hech qanaqangi guvohi hujjatlari kerak emas prosta ism familiyasi va qo'li shu bilan bo'ldi no, deylik man qaysidir tanishimizni ism familiyalarni keyinroq yozib qo'yaman va hozir deylik tamini qo'llarini man hozir chizib qo'yaman deylik mana bundoq qilib turib tam mundoq mundoq и mana mundoq bo'ldi mana mana shu narsani biz chizib qo'ydik endi manga bu hujjatni сохрanit qilishim kerak mana bu сохранение bo'ldi aziz do'stlar soxranit qilganimdan keyin manga yana bitta narsa kerak bo'ladi man endi mana shu hujjatni microsoft word formatga o'tkazishim kerak bo'ladi bu juda ham bir oson agar internet va kompyuterlaring bo'lsa men sizlarga hozir bu narsani ko'rsatib beraman qanday qilib qilinishini hech qanaqangi bir qiyinchilik joyi bo'lmaydi mana bu, bu narsa mana shu hujjatni biz hozirchalik yopamiz mana x ni bosib yopdim bu hujjatni men endi o'zimni раbochiy uh, stolimga yuklab qo'yaman yana bir martalab ochib tekshiraman mana bu o'zi bizni toza hujjatimiz bu yerda hech narsa yo'q bu hujjat bizda hozirchalik turib turadi aziz do'stlar mana bu yangisi biz hozir qo'l qo'yganimiz qo'l qo'ygan hujjatimiz bizga kerak bo'ladi xo'sh aziz do'stlar mana mana bu yerda bizni уже qo'l qo'ygan hujjatimiz turibdi mana mana bu yerda bu ustilarini biz hali to'ldirganimiz yo'q eng oxirgi sahifasini biz to'ldirganmiz sal qo'l o'zgarib qolgan так что işte e'tibor bermay turaverasizlar ho'p bu hujjat bizda turibdi man buni mana mana bu yerga olib qo'ydim endi bizga kerak bo'lgan keyingi narsa bu holatda bizni internet bosh sahifamiz ya'ni my, my forxan bosh sahifasi aziz do'stlar mana biz o'zimiz brauzerimizni ochib oldik endi mana bizga o'zi yana bitta xat keldi hali ochganim yo'q mana bu oyna haliyam yoniq turibdi man bu oynani hali yopganim yo'q endi manga kerak bo'lgan yangi sahifa i love uzr i love pdf degan man pdfni PDF sevaman degan veb sayt kerak mana i love pdf bu veb saytni man ochdim endi bizga bu veb saytni bu judayam bir zo'r onlayn sahifa ishlangan Uh, pdf dan word dokumentga o'tkazadigan ke sahifasi kerak mana shu veb saytni mana mamana shunga bosmoqdaman va bu mandan talab qilmoqdaki uh, bizga uh, pdf fayl yuklagin deb so'ramoqda man mana shu faylni mundoq qilib mana bu tashlab qo'ymoqdaman mana bu narsa bizda hozir ochildi mana bu yerda convert to word deyapti ya'ni wordga o'tkazgin bosdim va bu hozir mani pdf dokumentimni word dokumentga o'tkazib bermoqda Uh, bu o'zi автоматический загрузка qiladi buni даже bosish shart emas mana загрузка bo'lib mana ochildi uh, man endi mana shuni papkasini ochmoqdaman mana bu mani pdf kontraktim man u mana bu pdf kontraktim manda wor doкuмент bo'lib ochildi man buni ham yani man bu yerga tashlab qo'yaman aziz do'stlar xo'sh endi man mana shu hujjatni ochishim kerak bo'ladi editing документ enab bu narsaga o'zgartirish kiritish huquqini yoqdim va e'tibor bering mana bu eng pastida biz o'zi qo'ygan qo'llarimiz avtomatik avtomatik tarzda turibdi bu yerda endi man yuqoriga chiqaman va bu narsani yana to'ldirishni boshlayman ya'ni bu yerga siz ya'ni hisob raqam oluvchini ism familiyasini so'ramoqda ism familiyasini kiritamiz дальшe pastga tushamiz yana o'sha sariq joylarini topamiz xuddi shu varaqda start Date, ya'ni mana shu hisob uh, raqamni olib turgan kuningiz o'n nol besh ikki ming yigirma ikki xo'sh qolgan ya'ni end day tugash koнтрактni tugashini man ochiq qoldiraman tegmayman дальше pastga qarab tushveramiz va mana eng oxirida olib turgan odamni ism familiyasi mana bu yerga yana boshqa talab keyingi holat date ya'ni bugungi sanani biz yana boshqa talab kiritishimiz kerak bo'ladi va sizni guvohingizni ism familiyalari mana mana bundoq qilib chiroylilab hamma narsani yozib qo'ydik va u odamni mana qo'llari turibdi bo'ldi bu, bu hujjatni biz hamma yog'ini to'ldirdik aziz do'stlar bu hujjatni biz soxranit qilamiz ya'ni ya, soxхраnitni bosdik va x ni bosib chiqib ketamiz bu hujjat manda mana hozir turibdi aziz do'stlar endi man bu hujjatni pdf formatga o'tkazishim kerak buning uchun qaytadan ochaman mana bu yerda fayl turibdi fayl degan joyga bosaman save as ya'ni qandoq qilib сохраниt qilishim kerak дальше сохранит как дальше misol uchun man o'sha soxranit qilmoqchi bo'lgan papkamni tanlamoqdaman va mana bu yerda qo'shimcha deylik o'zgartirish yozib qo'yib word dokumentni o'rniga mana bu yerda pdf degan variantni topib save qilyapman ana bu hozir bizga endi pdf variantini manga soxranit qilib berdi mana bu yerda faqatgina qarang do'stlar bizda qo'llarimiz yo'q bo'lib qolibdi hech qisi yo'q bu narsani juda judayam bir oson yo'li bor bu narsani hozirchalik biz yopib turamiz mana bu bizga berilgan hujjat o'sha oxiridagi uchta bir qani boshqa talab ochib ko'ramiz да A, bu yerda qo'llar qo'yilmagan juda ham bir yaxshi holat man chunki hozir sizlarga qandoq qilib именно pdf orqali emas hamma narsani bor dokument ichida qilishni ko'rsataman aziz do'stlar ketdik bizga yana bir martalab mana shu sayt kerak bo'ladi aziz do'stlar дальше mana agar eslaringda bo'lsa bizda mana bu fayl bor edi bu fayl ya'ni mana bu ikkita fayl bu ikkalovi birgalikda ketmoqda mana shu fayl bor k keling mana bunga ham i o'zgartirish kiritib qo'yamiz mana bu fayl bor bu fayl yangi fayl так yo q bunisi emas ekan так bunisi ham emas biz mana yangi faylimiz mana bu yerda uzr mana shu yangi faylni olamiz buni biz o'chirib yuboramiz shart emas yangi fayl yangi faylni man mana bu yerga tashladim ochib tekshirib ko'raman Da bu yangi fayl endi man mana shu yangi faylni yana word dokumentga o'tkazishim kerak bo'ladi convert to word дальше hozir men ozgina kutib turaman bu zagruzkani tugatadi Zagruzka qildi men papkani ochdim mana o'sha papka bu sayt bizga уже kerak yo'q mana o'sha papka man mana shu Word dokumenni pastga qilib qo'ydim mana bu ikkita o'zi tayyor mana bu ikkita yangi endi man nima qilaman Men mana shu Word dokumентni ochaman aziz do'stlar ochdim enable editing bu ikkinchi yo'li qanday qilib bu hujjatni ikkinchi yo'l bilan to'ldirish ya'ni biz o'sha my forxfan bergan PDF faylni oldik i lave pdf veb saytiga -e kirib uni Word ga o'tkazdik va microsoft Word dokumenti -e skachat qilib oldik bo'ldi endi a mana shu microsoft word dokumenti -e ochdim mana bu bo yerga boshqa talab ism familiyani kiritishni boshlayman. boshlaymanдальше boshlanish kuni o'n nol besh Paske ikki дальше pastga tushirveramiz mana bu yerga yana ism familiya дальше hozirchalik давайте sanani yozib qo'yamiz автоматический Nu, американский agar siz hisoblaydigan bo'lsangiz то o'rtada sana keladi birinchi oy keladi давайте mana biz deylik o'zbekchasiga yozib qo'yamiz bu narsani yani sng davlatlarida qabul qilgandek edik nol besh o'n yigirma ikki va mana ham nol besh o'n yigirma ikki chunki manda kompyuterimda аmeriканский vaqt turadi shuni hisobiga birinchi oy yozaman man давайте mana o'zbekchasiga yozib qo'yamiz ya'ni savollar tug'ilmasin nol besh o'n yigirma ikki bo'ldi hamma narsa to'g'ri дальше pastga tushamiz пока что mana ism familiyalarni yozib chiqaylik va mana bu yerga guvohimiz ismimiz bo'ldi endi bu holatda qanday qilib biz o'zimizni qo'limizni mana bu yerga kiritamiz va o'zimizni guvohimizni qo'lini pastga qanday qilib kiritamiz juda ham oson aziz do'stlar mana mana man, man, bu yerda oq ok, joy turibdi man a, windows shift s knopkasini bosmoqdaman imenно windows kompyuterda va mana bu yerda bunday belgilamoqdaman manda bu mana bunaqangi no bir fayl bo'lib ko'rsatildi aziz do'stlar mana shu faylni kattalashtiraman ya'ni rasmini kattalashtiraman xo'sh mana no shunaqangi skrinshot bizda chiqib qoldi mana shu skrinshotni man ochdim va kattalashtirib man mana bu yerda deylik qo'l qo'yishim kerak bo'ladi mana mama no bundoq qilib deylik mana bundoq qilib ну просто qanaqangadir qo'l i man buni soxranit qilishim kerak ctrl s va там uch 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 qilib man soxranit qilib qo'ydim bu narsani man buni yopaman bu manga shart emas kerak emas va man mana shu soxranit qilgan uch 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 faylini ustiga bosaman ctrl c ya'ni копировать qilaman kopiya qilaman mana shu faylni ichiga kiritishim kerak kiri kiri bo'ladi bu mana bunaqangi tarzda tushadi да bu sal xunukroq tarzda man buni razmerini kichikroq qilaman katta bo'lib turadi man buni ustiga 2 martalab bosaman mana bu yerda krop ya'ni kesish mumkin buni chiroylilab bundoq qilib kesib qo'yamiz qo'lga o'xshatish uchun bo'ldi chetga bosib yuboraman u yo'qoladi man buni ustiga bosganimdan keyin buni mana bu yerda layout degan opsiyalar bo'ladi ya'ni bu narsani qandoq qilib joylashish ustiga bosib eng oxirida o'ng tarafdagini bosaman mana buni bo'ldi buni razmerini man kichikroq qilib mana bu yerga man qo'yib qo'yishim kerak bo'ladi mana mana chiroylilab man mana shu yerga qo'yib qo'ydim bu siz olib turgan odamni qo'li endi yana bir martalab biz mana shu operatsiyani qilamiz va guvohimizni chizdirishimiz kerak bo'ladi mana endi mana shu oyna ochildi kattaroq qilmoqdaman guvohimizni qo'li eni bunaqasiga qilaylik таквобще xunuk bo'lib ketdi mana bunaqangi qo'l deb tasavvur qilamiz дальше buni sохраnit qilamiz bir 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 yopildi bu narsa manga kerak emas mana buni yopaman дальше mana shu bir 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 fayldi mana o'zi bu mana bu yerda ustiga bosaman kopiya qilaman va mana shu faylni ichiga yana yuklayman mana yukladim hop buni ham man rазмерni ustiga ikki marta mana bu yerda размерni kichikroq qilaman mundoq mundoq bundoq bo'ldi va buni man уже guvohimni qo'lini ustiga qo'yib qo'yishim kerak bo'ladi mana mana bundoq qilib man qo'yib qo'ydim ana bo'ldi mana bu yerda qo'l bor qo'l bor guvohingizni familiyasi olib turilgan sana sizni qo'lingiz дальше buni fayl qilamiz faylga bosamiz сохранить как saes дальше o'sha papka tanlaymiz qayerga сохранить bo'lishligini va bunga deylik man yana oldiga там to'rt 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 qilib yozib qo'yaman adashib ketmasligim uchun chunki hammasini boshidagi nomi bir xil va word dokument sahifasidan pdf ni tanlab seve tugmasini bosishim kerak bo'ladi aziz do'stlar bo'ldi manda mana mana shu yangi договорim chiqdi уже mana yangi договорim mana man u narsani полностью man hozir tekshirmoqdaman mana hamma дanniylari bor manda O mana qarang ism familiya qo'llar rosa ham bir chiroyli holatda belgilangan bu yerda juda ham bir chiroyli va hamma yo'q zo'r aziz do'stlar xo'sh endi bu hujjatni man bu dokumentni yopishim kerak bo'ladi bu Word dokument mana bu narsalar menga keragi yo'q Hamma yo'q joyida pdf докуменt bunisini ochib ko'ramiz bu Uh, yangisi bu yangisi bizga hozirchalik shart emas buni ham man o'chirib tashlashim mumkin manga to'rt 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 uh, variant kerak bo'ladi bu yerda yo'q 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 demak hammasini o'chiraman mana mani to'rt tor to'rt variantim o'sha haligi oxirgi variantim mana mana shu mana mana oxiridagi qo'llar bo'ldi mana shu Bol. hujjat manga kerak bo'ladi aziz do'stlar endi manabuni ham o'chirib tashlashligim mumkin endi hamma kerak emas narsalarni hozir man o'chirib tashlamoqdaman chunki ortiqcha manga bular xalaqit bermasligi kerak bo'ladi ho'p hamma narsani bo'shatdik hamma yo'q joyda endi yana qaytib o'zimizni mana shu faylimizni ochdik ana endi aziz do'stlar biz o'zimizni pochtamizga kiramiz elektron pochtamizga bu yerda birinchi kelgan xatimiz ya'ni vaqtlar bo'yicha uni mana bu yerdan pastdan tepaga qarab kiri ochib chiqishimiz kerak bo'ladi birinchisini bosdik bular bizni ya'ni my forx tabriklamoqda то что biz ulardan registratsiyadan o'tib mana shu paketni olib turganligimiz uchun mana shu investitsiyani olib turganligimiz uchun mana bu yerda muhim joy mana bu yerga bosishimiz kerak chunki biz eslaringda bo'lsa parol qo'ymadik hali o'zimizni shaxsiy kabinetimizga mana bu yerga kirib parolimizni qo'yib olishimiz kerak bo'ladi va mana shu yerga bir martalab bosmoqdaman aziz do'stlar yangi oynani manga hozir bular ochib bermoqda mana aziz do'stlar oyna загрузка qilishni tugatdi va mana bu yerda biz yangi parol qo'yishimiz kerak bo'ladi faqat eslaringdan chiqib qolmasligi kerak u parol man parol qo'ydim yozdim hammasini дальше мana bu save tugmasini bosishim kerak bo'ladi va ozgina kutib turaman о чтоbы bu soxranit qilib berishi uchun manga bo'ldi mana sayve bo'ldi endi man mana bu yerga o'zimni pochtamni yozishim kerak bo'ladi mana bu yerga parolni yozishim kerak bo'ladi va qaytadan mana shu sahifaga kirishim kerak bo'ladi aziz do'stlar xo'sh pochtani kiritdik и hozir kiritgan parolimiz va mana shu sign in degan tugmani bosamiz bo'ldi mana bo'ldimnmanmana bu, man, bu yerga kirdim bu mani o'zi e, my forx fand shaxsiy kabinetim mana bu oynani eslaringda tutinglar bu oyna o'zi sizlarga kerak emas man buni mana x qilib chiqib ketmoqdaman bo'ldi ortiqcha narsa turmasligi kerak bizda bo'ldi man o'zimni shaxsiy kabinetim ichidaman endi man bu, bu, bu holatda yana m mana shu pochtamga kirmoqdaman bu xat manga kerak emas man buni o'chirib tashlamoqdaman keyingi xatni ochmoqdaman bu yerda ular yana rahmat deb bizga aytishmoqda va keyingi qadamlarimizni bizga tushuntirishmoqda va nima narsa qilishimiz kerak degan qadamlar tushuntirishmoqda man sizlarga hozir o'zim buni ko'rsatib beraman bu xat bizga принцpе kerak va kerak emas desangiz ham bo'ladi ну deylik korzinada turaveradi buni mana man удалить qilib yuboraman o'zimda в принципе корзинаmda turaveradi oxirgi oh, xatni man hali ochganim yo'q Aa, bu xat bizga hozirchalik kerak emas aziz do'stlar kelinglar biz mana my forx fand o'zimizni shaxsiy kabinetimizga qaytamiz va mana bu yerda biz registratsiyani yana oxirida tugatib olishimiz kerak bo'ladi bundan oldingi xatda man o'chirib tashladim lekin u yerda rosa ko'p ma'lumot berilgan nima qilishimiz kerak keyingi qadamlarimiz bizni keyingi qadamlarimiz quyidagidek shaxsiy kabinetimizda turibmiz mana bu yerda akcaunt analyzer degan joy bor o'sha yerga bosishimiz kerak Account Analyzer ochildi mana bu yerda bizda akkauntimizni danniy lari va mana shu 2000 ming dollarlik hisob raqamimizni bizni bizga berilgan deylik balansi va anaлитиkasi endi bu holat bu yerda hali hech narsa yo'q chunki savdo boshlangani yo'q bu yerda bizga kerakli bo'lgan narsa o'ng taraf tepada i kyc verification mana shu narsani ustiga bosamiz anti-money laundering now your customer verification degan joy mana bu yerda biz verifikatsiyadan o'tishni boshladik mana bu tugmaga bosaman pitichka qo'yaman дальше next Ket. mana bu yerda identity document ya'ni bizga bu yerda hozir juda ham bir uh, muhim joyga biz sizlar bilan keldik aziz do'stlar Men sizlarga hozir bu yerda qanday uh, qilib kamroq xato qilishni aytaman chunki juda ham ko'p odam bu yerda xato qiladi kelinglar men sizlarga hozir bu yerda chiroylilab tushuntirib beraman bizga bir nechta hujjat kerak bo'ladi bu shaxsimizni tasdiqlaydigan hujjat va bizni deylik yashash manzilimizdan hujjat endi bir nechta yo'llari bor eng oson yo'li shaxsni tasdiqlaydigan hujjatga id karta mana bir deb qo'yaman shaxsni tasdiqlaydigan hujjatga id karta propiskaga tasdiqlaydigan hujjatga Uh, prava driving license deyiladi mana man prava deb qo'yay prava bu propiskani o'rniga bu shaxsni tasdiqlaydigan hujjat ikkinchi variantimiz bu holatda bu id yangi id ikkinchi holatda deylik eski pasportimiz pasport pasport va uh, propiskani tasdiqlashimiz uchun yana prava pravamiz yangi bo'lishi kerak yangi prava bo'lishi kerak ikkala holatda ham yangi prava bo'lishi kerak uchinchi holat bizda ya'ni pasportni ichidagi propiskani ular qabul qilmaydi agar siz pasportni shaxs tasdiqlaydigan hujjat sifatida ishlatgan bo'lsangiz har bitta narsaga atdelьный hujjat talab qilmoqda bular uchinchi holatimiz bu holatda biz deylik idni ishlatishimiz mumkin agar prava bo'lmasa yangisi eski prava bo'ladigan bo'lsa yoki prava umuman bo'ladigan bo'lmasa id bilan birgalikda sizlarga varoqcha beradi propiska varoqchasini beradi propiska varaq propiska varoqchasini beradi nimadan olingan ya'ni mygov gov veb saytdan olasizlar agar mobodo bo'lmasa mygov gov nuqta o'ziga kirsalaring o'sha yerda bo'ladi yoki okay, yagona darchadan berishi kerak bo'ladi ular автоматический eng oson verifikatsiyadan o'tadigan yo'llar aziz do'stlar mana shu tarzda sizlarga berilgan chap tarafda shaxs tasdiqlaydigan hujjatlar o'ng tarafda propiska tasdiqlaydigan hujjatlar ya'ni bu holda id shaxs tasdiqlaymiz prava bilan propiska tasdiqlaymiz ikkinchi holat pasport oddiy pasport birinchi varag'i shaxs tasdiqlash uchun ikkinchi navbatda pra, propiskani tasdiqlashimiz uchun yangi pravani rasmi uchinchi holat id shaxs tasdiqlash uchun yoki propiska propiskani pra, tasdiqlash uchun idni propiska varog'i yani, yagona darchada berishadi agar mabodo sizlarda bo'lmasa my gov nuqta uz saytiga kirib turib o'sha yerdan o'zlaringnikini tortib olishlaring kerak bo'ladi shu hop bo'ldi bu bo narsalar bizga o'zi kerak emas kelinglar mana bu yerga biz sizlar bilan qaytamiz aziz do'stlar hop man, kartana, a, yok, o, zi, koramız, va, tak, man bu yerda id kartani yo'q id karta emas hozir hujjatlarimizni ko'ramiz va qaysi birligini tanlaymiz так man ishlatadigan narsalar aziz do'stlar bu shaxs tasdiqlash uchun man pasportni birinchi rasmini ishlataman aziz do'stlar propiskani tasdiqlash uchun yangi pravani ishlataman xo'sh endi boshladik Xo'p, mana pasport deyapman Mana man, a man bu yerga pasport va men pasportni rasmini yuklab qo'yishim kerak bo'ladi mana bu yerga Xo'p, mana men pasportni mana man, bundoq qilib tashlab qo'ymoqdaman bo'ldi yuklandi next keyingisi mana bu yerga men email ya'ni pochtamni yozishim kerak bo'ladi va pochtamga menga xat keladi o'sha xatni men ya'ni kod keladi o'sha kodni men kiritishim kerak bo'ladi aziz do'stlar hop oh, mana man bu yerga kiritdim Send verification code degan yani, joyda bosmoqdaman ketdi Menga pochtamga xat kelish kerak hozir mana man pochtamni ichiga kirib turaman mana keldi uh, mana bu yerda ochaman oxiriga oh, kelgan xat mana bu yerda mana kod o'sha kodni olib men yana mana shu yerga qo'yaman bo'ldi email verification ketdi next tugmasini bosmoqdaman mana bu yerda selfie Uh, ular talab qiladi ya'ni sizni o'zingizni yana qo'shimcha ko'rish uchun bu narsani siz agar kompyuteringizda vebcam veb kamera ulangan bo'lsa bemalol qilishingiz mumkin agar veb kamera ulanmagan bo'lsa siz уjе mana shu joyni telefonda davom ettirishingiz mumkin bo'ladi uning uchun mana bu yerga continue on phone degan joyga bosishimiz kerak bo'ladi va mana bunaqangi shtrix kод chiqadi qr kod qr kodni telefonni kamerasi bilan ochamiz va mana shu sahifaga avtomaticheskiy ulanib ketishimiz mumkin bo'ladi yoki mana bu yerda link beraman copy link deydigan bo'lsak mana bu yerda mana bunaqangi silка havola berilmoqda mana shu havolani o'zingizni telefoningizga tashlab ochib mana shu joydan davom ettirishingiz mumkin no, eng zo'ri baribir mana shu qr kod orqali qilish mana shu narsani az oslar azizo'slar bu holatda o'sha hozir odamchani rasmi chiquvdi o'sha odamchani rasmi chiqishi kerak sizlarda ham va u iltimos qiladiki kallani tepaga va o'sha soat bo'ylab aylantirish kerak bo'ladi kallani mundoq qilib aylantirib chiqishlaring kerak bo'ladi u to'ladi keyin o'sha dumalaqcha u narsani qilib bo'lganlaringdan keyin siz uje uh, keyingi qadamlarda ya'ni pastga tushirib turib continue on this device deb qo'ygan mana shu kompyuterda davom ettirib ketishingiz mumkin aziz do'stlar ho'p u narsani mana hozir biz o'tib bo'ldik endi undan keyin biz yana mana shu kompyuterda davom ettirmoqchimiz continue on this device bo'ldi endi bu aytyaptiki proof of residence. ya'ni siz bu yerga o'zi mana propiskani yuklashingiz kerak eslatib o'taman shaxs tasdiqlaydigan hujjatga biz pasport yukladik пропискаga biz hozir yangi pravani yuklashimiz kerak bo'ladi mana man yangi pravani mana bu yerga bundoq qilib tashlab qo'ymoqdaman дальsшe next ana endi mana bu yerga biz sizlar bilan eslaringda bormi haligi kontrakt qilguvndik haligi kontrakt qilguvdik mana mana shu kontrakt mana shu kontraktni man mana bu yerga yuklashim kerak bundoq qilib tashlab qo'yyapman oxirgi qadamimizga загрузкаni qildi kontraktni загрузкаsini qildi ptichkкаni qo'yaman next tugmasini bosaman hamma yoq bo'ldi va yana next tugmasini bosaman ana aziz do'stlar endi status degan joy turibdi bu status bir ikki uch to'rt besh olti oltita narsani biz sizlar bilan to'ldirib chiqdik deganda eng oxirgisi bu mana shu hujjat mana biz sizlar bilan ko'rmoqchi bo'lgan hujjat aziz do'stlar Uh, mana endi mana shu narsalarni biz to'lishini kutamiz hamma narsa to'lgandan keyin mana bu tepadagi yozuv yo'q bo'lib qoladi va siz yuz foiz mana shu verifikatsiyadan o'tdingiz degan narsani bu anglatadi aziz do'stlar qani kelinglar biz kutib turamiz ozgina man ungacha videoni pauzaga qo'yib turaman hozir mana shu narsa to'lib olishini biz sizlar bilan kutamiz va to'liq registratsiyadan o'tishimiz kerak chunki sizlar mana aziz do'stlar mana bu holatda qaranglar hamma dokumentlarimiz загрузка bo'ldi hamma yoqda bittada qabul qildi va mana bu tepadagi iml kyc degan joy bo'lardi man sizlarga bundan oldin ko'rsatdim o'sha joy bizdan hozir yo'qolib qoldi bu degani biz hamma narsani to'g'ri bajardik va mana bu yerda o'sha iml kyc degan joy yo'qolib qoldi endi biz 100% verifikatsiyadan o'tdik degani bu narsa endi biz yana nima qilishimiz kerak eslaringda bo'lsa biz pochtamizda bitta xat turuvdi bu xat bizga kerak emas mana account verification mana xat keldi mana shunga mana shu xatga men bosmoqdaman va mana bu yerda bizni tabriklashmoqda va biz verifikatsiyadan 100% o'tdik degani bo'ldi 100% hamma narsa bajarildi aziz do'stlar va hisob raqamingiz yondi bu xat ham bizga kerak emas endi oxirgi xat welcome degan xat man endi ochaman ma buni mana buni ochdim mana bu yerda biz hamma qadamlarni уже bajarib bo'ldik mana bu yerda eng muhim joy bizga uh, mana account details deb qo'ygan bu joyda bizga hisob uh, raqamimizni ma'lumotlari berilgan aziz do'stlar endi biz nima qilishimiz kerak biz meta trader uh, ilovasini ochib turib mana shu hisob raqamimizni ulab olishimiz kerak bo'ladi medatrader ilovasini man ochdim aziz do'stlar endi bu holatda bizga kerakli bo'lgan joy mana bu yerda fayl degan joy turibdi man faylga bosaman va открыть счет открыть аккаунт открыть счет mana shunga bosishim kerak bo'ladi bo'ldi manda bu narsa ochildi aziz do'stlar endi man hozirchalik buni yopib turaman man o'zimni ular manga bergan birinchi navbatda serverga qarashim kerak man serverni yozishim kerak mana bu yerga traders global group life mana shuni kopiya qilaman va mana traderni ochib turib fayl открыть счет va mana bu narsani eng oxiriga tushirsam mana bu yerda plus turadi o'sha plusga bosib turib mana bu yerga man o'sha narsani kopy pass qilib qo'yib qo'yaman skan va ozgina kutib turishim kerak bo'ladi manga ular mana shu serverni bergan man mana shu serverga ulanishim kerak bo'ladi aziz do'stlar o'sha serverni bizni meta treyder hozir to topib bermoqda bu server mani meta trederimda uже bor faqat endi sizlarga ko'rsatib berishim uchun man hozir shu narsani boshqa talab qilmoqdaman aziz do'stlar так mana bular hali ko'k bo'lib yonib qolishi kerak va o'zi biz keyin mana mana bunaqangi ko'k bo'lib yonib qoladi va biz keyin уже sekin bu narsani ishlatishimiz mumkin bo'ladi ho'p ozgina kutib turamiz mana yaqinlashmoqda pinglari chiqdi xo'sh manga eslaringda bo'lsa traders Global group life ha? ya'ni mana mana shu narsa kerak полный загрузка bo'ldi tugadi mana shu narsa kerak bu server mana shu serverga bosib next tugmasini bosmoqdaman mana bu yerga bizga kerakli bo'lgan joy eisting ratторговый счет mana shu yerga bosaman endi man login parolimni yozi qo'yishim kerak bo'ladi login Dalsi, parol ham berilgan mana akkaunt login mana bu yerga просто uni kopiya qilib qo'yib qo'ymoqdaman дальше parol parolni olib kopiya qilib qo'yib qo'ymoqdaman bo'ldi дальше finish vanhoir yangi hisob raqam ochilmoqda так server manda mana ishlamoqda pink yaxshi tradega bosmoqdaman mana mani hisob raqamim va deylik mana bizdagi ужe bitimlar mana mani hisob raqam ikki ming dollar mana kotirovkalar agar mana bu yerda hamma kotirovkani chiqarmoqchi bo'lsangiz мышканi o'ng tarafini bosib turib показать все yoki show all bossangiz mana hammasi chiqdi mana ha shu hammasi savdo qilishingiz mumkin aziz do'stlar bo'ldi bemalol savdolaringni boshlashlaring mumkin hisob raqam уже реальный ishlamoqda mana ma bu yerda yuqorida ko'rib turibsizlar bu yozuvlarni misol uchun mana mana ma bu yerga qo'yib ko'rmoqchiman sel lимит sel limit qo'yildi bo'ldi demak hamma narsa zo'r bo'lib ishlamoqda xni bosib hozir chiqib ketmoqdaman a do'stlar hamma yoq ishladi hamma yoq zo'r hamma yoq cчеtkий так что man sizlarni tabriklasam bo'ladi bo'ldi biz hamma narsani a'lo darajada bajardik va a, prob kompaniyadan biz mana hisobni olib уже avtomатический ishlashni boshlasangiz ham bemalol уже mana bo'ladi xo'sh aziz do'stlar man sizlarni tabriklayman prob kompaniyadan noldan boshlab yuz foizgacha qandoy qilib hisob raqam olishni mana man sizlarga ko'rsatib berdim bu video foydali bo'ldi deb o'ylayman yana bitta narsa aziz do'stlar aa, mani videolarim qisqa videolar emas mani videolarim в основном deylik o'rtacha qirq minutdan oshiqli videolar hisoblanadi nimaga mana bunaqangi videolarni bermoqdaman chunki Uh, bu soha oson soha emas bu soha qiyin soha va mana shu sohada qanaqangidir ma'lumotni to'g'ri sodda va uh, daromadli qilib sizlarga yetkazishim uchun ya'ni u ma'lumotni ishlatib daromad qilishlaring ham borda shu mana shunaqangi tarzda shu ma'lumotlarni sizlarga berishim uchun menga taxminan shu qirq minut bir soat vaqt talab qilinmoqda bu narsa lekin undan oldin yana o'tirib bir soat ikki soat uch soat bu narsalarni ba'zi betlar bir kun ikki kun uch kun o'tirib bu videolarga tayyorgarliklar olib boriladi ya'ni qandoq qilib bu ma'lumotni soddalashtirsa bo'ladi qandoaq qilib deylik tam o'n kunlik ma'lumotni sizlarga bir soat ichida qisqa muddat ichida именно <imle>, kerakli joylarini qandoy qilib bersa bo'ladi degan shu kabi masalalar ustida ishlanadi bitta video yaratish juda judayam bir oson ish emas shuning uchun ham video yozishdan oldin ancha bir katta ish qilinib boriladi va bundan keyin harakat qilamiz yana qo'shimcha qisqa qisqa videolar ham bo'lishiga ya'ni kichkinagina qisqagina videolar ham qilib boramiz sizlarga ham deylik bir soatlik videolardan charchagan bo'lsalaring qisqa videolarni ko'rib ham qanaqangidir ma'lumot olishlaring mumkin bo'ladi u ma'lumotlar ham rosa muhim ma'lumotlar bo'ladi faqatgina deylik u ma'lumotlarni miqdori unaqangi katta bo'lmaydi man bilan birgalikda sizlar qo'shimcha darsliklar ya'ni har bitta video darsni sizlar dars sifatida qabul qilsalaringiz ham bo'laveradi ya'ni bu soha bo'yicha ancha muncha tushunchaga ega bo'lib turib kerak bo'lsa bozorga kirib bemalol savdolaringizni boshlasalaring bo'ladi qo'ldan kelgancha harakat qilamiz qo'ldan kelgancha ma'lumot beramiz qo'ldan kelgancha bepul darsliklar berishga harakat qilamiz sizlar bilan Firuzbek aliyev uranu kompaniyasi sog' bo'ling salomat bo'ling